To'kilumrey, Samasval nima deyapti? Bu murayimiz sokli, samasol bo'ladi. Yuk ko'tarish hajmi 1 tonna bo'ladi. Akkumulyatorimiz 6 talik bo'ladi. 68 amperdan. Miyamiz 1800 miya bo'ladi. Usulini qilingan. Murayimizda bitta zaryadka bilan 70 km yurasizlar. Tezligi 50-55 yuradi. 1 tonna yuk uchun juda zo'r moslashgan. Bortning uzunligi 1.80 ga 1.35 bo'ladi. Aralari led fara bo'ladi, juda zo'r. Balonlari juda baquvvat ishlangan, 512 bo'ladi. Murayimiz 2025 modeli bo'ladi. Ruchnoylari bor, tormozlar oyoqda. Bitta mana shu knopka bilan samasol bo'ladi. Yuk ko'taraversa bemalol. Bu 1 tonnali murayimiz narxi 15,5 million bo'ladi. Naqdga ham bor, bo'lib berishga ham bor. O'zimizning Bogota tumanimizda Global Motoga kelaverasizlar.